zombie apocalypse. Assalomu alaykum, assalomu alaykum. Kvartet jamoasi, kanal obunachilari hamda kanalimizga obuna bo'lmasdan turib tomosha qilib turgan do'stlar, do'stlar, xudo xolasa biz yana uyga tashrif loyihasi bo'yicha sizlar bilan didoy ko'rishib turibmiz. Sardomiga oldimizda ahlin kamiz. Assalomu alaykum hammaga. Xo'p, rahmat. Juda kuchli gaplar bo'ldi. Xolasa ham do'stlar, bugun bizga telefon bo'lib qoldi. Do'stlar, xudo xolasa bizga bugun Rossiyadan turib murojaat qilishgan Azizbek akamiz, Nodirbek akamiz murojaat qilgan. Sababi bugun onajonlari Nazirxon ayamizning tavallud ayyomlari ekan. Shu munosabati bilan do'stlar, Andijon viloyati Marhamat tumani Chilon mahallasiga tashrif buyurdik. Qo'limizdan kelgancha kirib tabriklab chiqishga harakat qilamiz. Albatta Abdulaziz yo'q, ayrim sabablarga ko'ra keyingi loyihalarimiz albatta bo'ladi. Nima deymiz? Ha do'stlar, uyga tashrif loyihasi bo'yicha pastdagi nomerlarga yengil murojaat qilinaveradi, borib tabriklab o ota onalarimizni, jiyanlarimizni to'ymi, tug'ilganmi, umuman farqi yo'q, borilaveradi. Xullas, hamma tayyor bo'lsa ko'p gapirmagan holatda hali ketdik. Tumanga gulazim bora bo'lsin, tanjon sog' bo'lsin, uzoq bo'lsin. Shu Rossiyada farzandlaringiz bor ekan, Azizbek akamiz, Nodirbek akalarimiz bor ekan, shular bizga murojaat qilgan edi. Bugun onajonim tug'ilgan kuni, endi o'zimiz bo'lolmadik, bizning nomimizdan borib qo'yiladi degandi. Mana shu kunlarda shu farzandlaringiz nomidan qabul qilib qo'yasiz. Rahmat. Rahmat, qarsinglar. Albatta, kinoviy kitob naborlarimiz, buni ham olib qo'yasiz. Yaxshi kunlarda o'qib, quyuq duolarda hojilarga borib, hojona bo'lib o'sha nasib qilsin. Albatta bayram tug'ilgan kunlarimiz 4 ta shirin narsa bo'lib edi. Mana bu 4 ta shu farzandlaringiz nomidan qabul qilib qo'yasiz. Rahmat. Rahmat. Hamma salomat bo'linglar. Endi onajon shu farzandlaringiz haqiga qolaversa, bu biz ijtimoiy tarmoq YouTube'dan keldik. YouTube'ga kanalimizga qo'yiladi. Bizni kuzatib turganlarga, keyin farzandlaringizga, jamiki musofirlarga bir chiroq duolar qilib qo'ying endi. Allah yurtimiz tinch bo'lsin, osmonimiz musaffo bo'lsin, podshohimiz odil bo'lsin, bizga kurash emasin. Mana balo qazo ofatlardan, kasallardan Alloh o'zi panohida saqlasin hammani. Hammani qatorda Allohim, hamma shahardagimda, mo'min musulmonlarni o'zing panohingda saqlagin. Ular qatorida meni bolalarimni ham Allohim omadini bergin, sog'lig'ini bergin, topganlariga baraka bergin. Nima niyat, nima maqsadda yurishgan bo'lsa, Allah maqsadlariga yetkizgin, ko'pni saqlagin, ko'pni qutqardi meni bolalarimni ham saqlagin Allohim. Sizlarni ham tanajonlaring sog' bo'lsin, omadlaringni bersin. Hech ham charchamanglar, sog' bo'lsin, Allohning panohida bo'linglar. Bolajonlarimni Alloh aytganlaringiz kelsin, sog' bo'ling, salomat bo'ling. Endi bir onajonimizga tabriklar, dilsorlar bo'lsa, esdalik bo'lib qoladi-da. Qani? Avvalambor assalomu alaykum. Kelar sizimizga onam umrizoq bo'lsin, doim bosh bo'lsin. Akalarimga ham rahmat. Sog' bo'lsin, bolalarini baxti kamolini ko'rsin. Sog' bo'linglar. Rahmat, rahmat ketdingiz. Opa sizlar bilan sizlarga. Sog' bo'ling. Bunaqa yaxshi kitobini ko'rasiz. Rahmat, rahmat, rahmat. Bolalarim ham sog' bo'lsin. Sog' bo'lsin. Buvamga ham doim uzoq umr tilayman. Tanijoni sog' bo'lsin. Doim boshimizga soy nima bo'lib yuraversin, ha, sog' bo'lsin. Rossiyadagilar ham sog' bo'lsin. Yaxshi ishlab esalaman, bag'rimizga qaytsin. Va ham tug'ilgan kuni bilan tabriklar. Rahmat. Tabriklayman bunaqa umrlarni, ko'pini yoshlarni ko'rib. Rahmat. Sog' bo'linglar. Qani opa, sizlar ikki o'z tug'ilgan kuningizda. Bu
Babam baxtimizga sog' bo'lsin, omon bo'lsin. Rahmat. Avvalambor xonadoningizga xush kelibsizlar. Ajon baxtimizga sog' bo'ling, omon bo'ling. Doim uyimiz to'rlarda mashina qilib, hammamiz billa doim o'tiraylik yaxshi kunlarda. Sog' bo'ling. Arzimasa ham sovg'amiz bor-da, hozir bo'lsa. Ye, tabriklaymiz. Ana. Rahmat. Sog' bo'ling. Rahmat. Kullo bo'lsin sovg'alar. Rahmat. Kullo bo'lsinlar, nasib qilsin. Mana mana shunday oilangiz hech qachon ko'z tegmadisin. Sizlarga ham rahmat. Ta'sirlaysan hamisha mana shunaqa yaxshi qilishda. Sizlarga ham rahmat. Nima niyat, nima maqsad bo'lsa, Xudo maqsadlariga yetkazaversin. Allohu akbar. Aytgansiz. Ana endi onajon shu farzandlaringizning nomidan chiroyli bir qo'shiq aytsak, shu qabul qilib qo'yasiz. Farzandlaringiz nomidan tabrik qo'shiq. Sizni borligingiz uchun yo'llarimga zorligingiz uchun umidlar kesilgan bu dunyoda yolg'iz tabir etdik. Qani, bormi buvijonga? Buvijonmi? Chiroyli she'rlar bo'lsa, she'rlar bo'lsa, tilaklar bo'lsa, tilaklar ham bo'ladi. Men tabriklayman. Va sizni yaxshi ko'rardim. Yaxshi ko'ramiz. Hayajonlanib ketdim. Bo'ling baxtim. Qani, she'r bormi? Abu keng safar, keng kitob yozdi. Qani, polvon keling, telefon o'shamasdan. Qani? Ha. Va baxtimizga sog' bo'ling. Oh, malades. Rahmat. Ben baktım kız o. Vay köyde boş kere. Bizga bitta duo qiling endi onajon. Tanijonlaring sog' bo'lsin, omadlaringni bersin Ilohim. Nima niyatlaringiz? Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Yaxshi hayot bo'linglar. Rahmat,
Dostlar, mana xudo xolasa bugun Andijon viloyati Marhamat tumani Chinon mahallasiga qilgan tashrifimiz ham o'z bo'yiga yetib boryapti. Xudo xolasa qo'llangancha uylar xursand qildi deb o'ylayman. Ancha-muncha kam ko'rsalar bo'lsa, albatta oldingizga so'rab qo'yamiz. Xo'p, sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Bizni kuzatishingizga like, podpiska, kommentariyasidan chiqib qolmasdan fikr mulohazalar bo'lsa, bemalol yozasiz. Uyga tashrif buyurganingiz uchun aynan mana shu nomerlarga murojaat qilishlar mumkin. Sog' bo'linglar, salomat bo'linglar. Sizlar bilan har doimgidek kvartet jamoasi. Zombie apocalypse.